bugungi kunda toshkent shahrida 585 nafar mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib mazkur 585 ta mahalla fuqarolar yig'inlarining 567 tasi o'z xizmat binolariga ega 18 tasida o'z xizmat binolariga ega emas 2023 yil davomida barcha mahalla fuqarolar yig'inlarini o'z xizmat binolari bilan ta'minlash ko'zda tutilgan va rejalashtirilgan bugungi kunda 5 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida qurilish ishlari davom etmoqda hamda bitta mahalla fuqarolar yig'inining binosining loyihalashtirish ishlari davom etmoqda o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n yettinchi yil o'n uchinchi iyuldagi mahalla iftixori ko'krak nishonini tassis etish to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida mahalla tizimida samarali faoliyat olib borayotgan o'ttiz bir nafar mahalla fuqarolar yig'ini raislari mahalla iftixori ko'krak nishonlari bilan tantanali taqdirlandi shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n uchinchi yil o'ninchi oktyabrdagi fuqarolarni o'zini o'zi uzu boshqarish organlari xodimlarining malakasini oshirish bo'yicha o'quv kurslarini tashkil etish to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida toshkent shahar hokimligi huzuridagi fuqarolarni o'zini o'zi uzu boshqarish organlari xodimlar, xodimlarining malakasini oshirish o'quv kursi tomonidan besh yuz ellik nafar mahalla raislari malakalarini oshirildi va ushbu o'quv kurslari davom ettirilmoqda toshkent shahrida o'zbekiston umumiy uyimiz shiori ostida turli millat va elatlarning urf odatlarini va qadriyatlarini targ'ib etuvchi madaniy tadbirlar o'tkazildi shu kunga qadar ikki ming to'qqiz yuz qirq yetti marotaba tuman va mahallalarda uch avlod uchrashuvlari tashkil etildi